Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari, yangi mollarimiz keldi. 3 oylik bo'g'oz Qirg'iziston paroda suti bor. 4 oylik bo'g'oz suti bor. Qirg'iziston paroda. Kecholar. Ikkinchi molimiz. Screenshot qilib olinglar. Kimga yoqsa? Birinchi mol screenshot. Ikkinchi mol screenshot qilib olasizlar. Qirg'iziston paroda. Uchinchi g'unajinimiz 5 oylik bo'g'oz. Uchinchisi yelin sop qolgan yaqin bo'g'oz. G'unajin birinchisi yelin sop qolgan rosa yuvosh. Xaltalari tayyor. Tug'ishi yaqin. Bu polvoni 8 oylik. 5-chi mol 8 oylik. Bunimiz 4 oylik. Eston. G'unajin. Bo'g'oz suti bor ikkinchisiga. Bitta tuqqan ikkinchisiga bo'g'oz. Tak, fermani bo'shatdik mana, xudo xolasa. G'unajinlar mana ko'chadi. 1 yashar g'unajinlar keldi. Qochmagan mana abliklar. Shvedni o'g'irlaydi. O'zingizlar qochirib olasizlar. G'unajinlar boshladi. Zo'rlari keldi. Bir g'unajinlar. Qora bo'g'ozimiz. Mah. Bitta tuqqan ikkinchisi bo'g'oz. Mah. O'ta yuvosh. Bitta tuqqan ikkinchisiga 5 oylik bo'g'oz. Poltaydi. Tak, g'unajinlar ko'rib maza qilinglar. G'unajinlarda shunday so'raverasizlar. Bir chekidan talg'ir shvedga gibrid. Bu ablikol. Uzunligini qaranglar buni. Mana. O'zim qochirib olaman yetalab adirlarda yurib deganlarga. Mo'g'rang mana uni. Shved. Savay, yelinchalarni qaranglar bularni. Hoppa. Dona asallar. 1 2 3 4 5 6 ta. Uni qaranglar. Qochkalar. Narxlari pashti bir xillik. Mana 1 g'unajin 2 ablikol savay 3 4 5 6 ta. Bular qochmagan. Bularda endi ichida qochib qolgani ham bo'lishi mumkin, endi bilib bo'lmaydi. Tekshirganimiz yo'q. 6 ta g'unajin yoqqanini so'raysizlar. 6 ta g'unajinni ko'rib olinglar. Mana 1 ablikol 2 savay 3 4 mana o'rtadan qaranglar, ko'rinmayapti. Kul 5 mana 6. Eng kattasi mana shu ichida. Sigirlarimiz bo'g'oz suti bor. Eston bo'g'oz 4 oylik. 8 oylik 7 oyga beramiz. Shved. Tepada ham mollar bor. Tepada ham katta mollar bor. O yotibdi.
Usti bor, bo'g'ozlar bor tepada. Kelaverasizlar. Bitta qo'l ko'tarib qo'yinglar endi. Yurib ay. Ha. Akalar mana birinchi mol, ikkinchi mol, 3, 4, 5, 6, 7, yana 8. Bu yerda ham 5-6 ta katta mollar bor. 6 ta qo'nash.